Assalomu alaykum, Zmaster kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. 2024-yil 17-aprel haftani chorshanba kuni Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Nasilli buzoqchilar fermasidamiz. Shu yerda 5 bosh buzoqchamiz bor. Shuni qisqacha video obzor qilib beramiz. Kanalga obuna bo'lib, tidan like tugmasini bosishni unutmanglar. Videolarimiz sizlar uchun. Xo'p, bir boshi buqacha, to'rt boshi qunacha. Hamma so'ragan, hamma kutgan simintallaridan mana. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 99lik kodi bilan 825 49. Shu nomerda Telegram, WhatsApplar bor. Arrenterimiz Bitonkada. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Bitonkada. Mana. 4 bosh original simintal, 1 boshi buqa, 3 boshi g'unaja. Bunimiz onasi nemis, ota simintal gibrid. Ota simintal gibrid, o'zi gibrid emas, shu gibrid bilan nemisdan gibrid bo'lib tug'ilgan g'unajincha bu. 15 kunlik mana. Hay jonivor. Buni quloq raqami nechchi o'rta? 90 95 ekan. Mana simintallarimiz kuniga keladigan bo'lsa, kichigi 1 oylik, kattasi 45 kunlik. Mana g'unajilarimiz. Mana bunaqa butilkalardan qo'shib beramiz. O'zingiz olaing, okey, bunaqa gaplar bizga to'g'ri kelmaydi. Mana shu butilkalardan qo'shib beramiz. Xo'p. Birma bir ko'rsatib o'tamiz. Bunisi mana 54. Bunajim bu. Mana. Quloq raqami 54. Mana bu nomerli deb screenshot qilib tashlab bersanglar bo'ldi. Xudo xolisi pulni kelsa, dastlabkilar bilan chiroyli qilib beramiz. Shu paytgacha hamma dastlabkasini qilib beraman. Faqat kelishilgan holatda. Xo'p, mana bunimiz qani? Bunimiz nechchi ekan quloq raqami? Mana bu kattasi 58. Xo'p, bunisi ham 50 quloq raqami mana 58 ekan, okeylar. Mana. Jonivorlar. 58. Hozir mana orqalardan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bunisi buqachasi. Quloq raqami 53. Buqacha, mana oyoq qismlari. Mana hammasi. Mana 79 mana bunisi ham g'unaja. Mana 3ta g'unaja. 3 bosh g'unaja, mana bunisi buqachasi. Kimga qaysi biri ma'qul bo'lsa aloqaga chiqarasizlar, lekin imkon qadar bir joyda bo'lsa puli yumshoqroq, okeylar. Bular narxiga keladigan bo'lsa 7,5 million summadan olamiz bir joyda. 4ta simintalni. Aytilayotgan summada bu yog'i Andijondan, bu yog'i Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Bu kichkinamiz 5 million so'm. Mana. Sigirga qo'ysanglar ham bo'ladi, o'zini aloqada boqsanglar ham bo'ladi. Mollarimiz yedi, ishda sog'lig'i zo'r. O'zi KPBda yeb qolgan, o'lim xavfidan ancha o'tgan, kela. Endi mehnatini qilib boqaman degan odam kunligini ham olib boqishyapti. Lekin kimlardir ani birinchi marta spitaliga boqib ko'raman. Sutligidan olib deyishadigan bo'lsa, mana shuni qulay variant xudo xolisa. Ha, jonivor, ha, kichkin toy. Ana. Mana molimiz 95 quloq raqami. Qunajim bu. Mana oyoq qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Mol sog'lom, shu strigini. Mana. Bunimiz mana qunajim 54. Mana bunimiz buqacha. Mana. Tanlashga qarab kelishaveramiz. Imkon qadar bir joyda, imkon qadar, okeylar. Mana. 79 bu ham qunajim. Mana. Hay jonivor, 58 ham qunajim. Mana. Mana bunisi buqachasi. Bunisi qunajini. Kevorasizlar, xudo xolisa, Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani nasilli buzoqchilar fermasida mana. Mana oyoq qismlariga e'tibor beringlar, aka-ukalar. Videoda kamchilik nuqsonlar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Ishqibozi buni ko'rib, mazza qiladi, xudo xolisa. 10ta serial ko'rgandan ko'ra bitta YouTube Zmasteri ko'rgan yaxshi. Layklarni bosib qo'yaverasizlar, xudo xolisa. Musofirda ishlaydigan, qatta bo'lsa ham ishlab, mehnat qilib, charchab kelgandan keyin seriallardan ko'ra mana. Chorvon ishqibozlarini ko'rib, uni mazza qiladi o'zi. Buni ishqibozi ko'rsa, kayf qiladi. Dardni dard chekkan biladi deydi-yu, uni mashaqqatini ko'rgan, uni hosilidan rohat ko'rgan odamga qancha ko'rsa kam. Kimgadir motivatsiya, xudo xolisa, mana ham fermamni shunaqalari bo'lsin deb orzu qilgan, havas qilgan akalarim bittadan like bosib qo'yaverasizlar. Mana, ana. Hay, jonivor, ana, egin ko'ryapsan, ha, bilib kelyapsan. Mana. Mana, hay jonivorlar, joning sog' bo'lsin. Mana, bunisi buqacha, quloq raqami 553 oxiri. Mana. Mana qunajillari ham chiroyli, chiroyli. Mana, bellarini ham ko'ringlar. O'zi yemishga o'tib qolgan bular, akalar. Xo'p, narxlariga 7,5 milliondan duomiz simintallarimizni bir joyda. Aytilayotgan summaning ichida bu yog'i Andijondan, bu yog'i Samarqandgacha dastlabkasi ichida.
Qashqadaryoli akalarim xafa bo'lmaydi. O'tgan qilib beryapmiz. Kelishgan holatda. Kechayapti aka Angliyadan turib oldilar. Yetib bordim onlar. Aka videoni ko'rayotgan bo'lsangiz bitta like bosib qo'yavering. Mana. Mana. Buzoqni ichketmaganmi deydigan akalarimga mana hech qaysini bir ichketib buni kapini ichsa lichen olgan buzoqlar emas. Buni vaqti yursa tong otadi, kun botadi. Mana bel qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Kevurasiz xudo xolisa. Sigirga qo'shsanglar ham bo'ladi, o'zini alohida boqsanglar ham bo'ladi. Nomerlarimiz 99 dek o'tib bilan 825 409. Shu nomerda Telegram, WhatsApplar bor. Zaklar tushsa molni chiqazoramiz. Hozir ham mana ikkita kecha chiqargan qoraqola buzoqlarimiz tugadi. Samarqandga hozir mana ikkitasini ortib yuboramiz. Mana. Ha jonivorlar mana. Mana. Ularni ko'rsatib o'tinglar bir-bir. Videoda kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Kevurasiz xudo xolisa. Hammaga kattakon rahmat. Ertangi kunga xudo xolisa bir 30 bosh g'unajinimiz bor. Chiroyli qilib chiqarib beramiz. Xudo xolisa kevurasizlar. Gibridlardan, nemisi shunaqa yelinlaydiganlardan bor. Katta sutli sigirlarning bolalaridan ko'rib xudo xolisa mazza qilasizlar. Hammaga rahmat mana. Kevurasizlar.